Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabi ayollar siyretleri. Bugünden başlar Allah kadir kıyanıca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanadanı, nubuvvet hanadanı ayarları hakkında ders kılamız. Allah Ta'ala'dan madad soragan halde ve bana şu dersler siz bilen bizge ve ahillerimizge faydalı buluşuyla Allah Ta'ala'dan yardımını sorayımız. Avalan bar Peygamberimizin ayarları hakkında. Sonra Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesselam'ın kızları hakkında. Sonra sahabaların ayarları hakkında kadir kılgenekçe subalar ötgüzemiz. Ayollar, insoniyatni ko'prog'ini tashkil qiladigan insonlar. Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni jannatga yaratdi. Bir muddat yolg'iz yashadi va vahshatni his qildi. Ya'ni vahshat qanaqa? Yolg'izlikni his qildi. Shunda Alloh taolo Odam alayhissalomning o'zini qovrig'idan bittasini oldi va undan Havo onamizni juftini yaratdi. Mana shu kundan boshlab insoniyatni mana erkek va ayol ikki qismga bo'ladigan bo'ldik. Hozirgi kunda yashayotgan ayollarimizni, musulmon ayollarni Rasululloh davridagi zamoni saodatda yashagan ummahatul mu'minin va sahobalarning ayollariga o'xshagan ibrat bo'ladigan ayollarni hayotini o'rganish naqadar muhim. Hozirgi kunda ayollarimiz kimlarga taqlid qiladi? Kimlarga o'xshamoqchi bo'ladi? Kimlardan o'zlariga andoza oladi? Qizchalarimiz kichkinaligidan ana shu oyoqdan bu yoqdan kelgan kuklalarni oladida shunga o'xshashga harakat qiladi. Shularga o'xshab kiyinishga harakat qiladi. Shularga o'xshab gapirishlik yoki o'zini tutishlikka harakat qiladi. Lekin to'g'rimi shu musulmon ayollar uchun? Siz bilan bizga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam avvalan bor ibrat. Qolaversa u zotning sahobai kiromlari, tobiinlar, salaf solihinlar, ayollarimizgacha. Aytib o'tdik. Ayollar erkaklardan bir necha barobar adatda katta bo'ladi. Va ayollarning hayotga bo'lgan ta'siri nihoyatda bir ulug' bo'ladi. Alloh taologa tavakkul qilgan holda bugundan boshlab mana Hadija roziyallohu anha onamiz hayot haqidagi darsni boshlaymiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Kamula minar rijali kathir va lam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Ko'pchilik erkaklar dedi payg'ambarimiz. Kamolot darajasiga erishdi. Mukammal inson bo'ldi ular. Payg'ambarlar, anbiyolar, siddiqlar, shahidlar. Va lam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Ayollardan faqatgina to'rttasi kamolot martabasiga yetdi. Komila ayol bo'ldi. Ulardan Hadija binti Huvayrid. Tartib bo'yicha aytadigan bo'lsak, birinchisi Maryam binti Imron, ikkinchisi Fatima binti Muhammad, uchinchisi Hadija binti Huvayrid, to'rtinchisi Osiyo binti Muzahim. Fir'avnning ayoli Osiyo. Ana shu to'rtta ayoldan boshqa hech qaysi ayol kamolat martabasiga yetishgan emas. Demek siz bilan biz bugün mana shu kamolat martabasiga yetgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning birinchi va eng suyukli ayoli bo'lgan Hadija binti Huvaylid roziyallohu anha haqida dars boshlagan bo'lamiz. Hadija onamiz qiyomatgacha keladigan ayollarga ibrat bo'ladigan hayot kechirgan ayol. Payg'ambarimiz aytganlar Hadija onamiz haqida muttafaqun alayhi bo'lgan hadis Ali roziyallohu anhu'dan Hayru nisaiha Maryam ibnatu Imron va hayru nisaiha Hadija. Ayollarning yaxshilari Imronning qizi Maryam, ayollarning yaxshilari Hadija binti Huvaylid. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nomlarini aytib, mana shu ayollar eng yaxshi ayollar. Kamol topgan ayollar deb Rasululloh nomlarini aytib va bularning nomlari birodarlar qiyomat kungacha zikr qilinadi. Subhanalloh. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislari aytilar ekan qiyomatgacha ismi aytilganda roziyallohu anho deyiladi. Bu qanday ayollar bo'lgan ekan? Qiyomatgacha ismlarini odamlarning tillarida aytiladigan qilib qo'yib ketishdi.
Ular ham oddiy ayol bo'lganmikan? Nimasi bilan mana shunday bir martabaga yetishdi? Alloh taoloning huzurida ayollarning o'ziga bir xos o'rni bor. Xalaqa zawjayni zakara val unsa. Alloh taolo erkak, ayol juftlarni yaratgan. Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhan nas, inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu." Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan, Odam va Havvodan yaratdik. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'st birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman, xalqlar, qabilalar qilib qo'ydik. Yer yuzida erkak ayol turmush quradi. Va mana shu er xotinni bir-biriga vafosi bo'ladi. Yer yuzida ayoliga vafodorlikda tarix Muhammad alayhisalomda kishini ko'rgan emas. Hech bir erkak ayoliga Muhammad alayhisalomda vafodor bo'lgan emas. Ayrim erkaklar ayollarni o'zidan past ko'radi. Bu ayni johillik. Xayrukum xayrukum li ahli va ana xayrukum li ahli dedi payg'ambarimiz. Sizlarning ichingizdagi eng yaxshilar ahllariga, ayollariga yaxshi muomalada bo'lganinglar. Va men dedi payg'ambarimiz, ayollariga yaxshi muomala qiladiganlarni eng zo'riman dedi. Mendan hech kim ahllariga yaxshi muomala qila olmaydi dedi. Demak, ayollarga lutf bilan muomala qilishlik birodarlar zaiflik belgisi emas. Alloh saqlasin. Muhammad alayhisalom bo'lgan eng quvvatli erkak har tomonlama mana shu zot zaifa bo'lgan ayollarga lutf bilan muomala qilishlikni go'zal axloq deb siz bilan bizga ta'lim beryapti. Oysha roziyallohu anha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollaridan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning qizi. Oysha onamiz aytadi, Rasulullohni deydi. Hech qaysi ayolga rashq qilmasdi. Faqat Hadijaga rashq, o'zim ko'rgan emasman deydi. Bilasizlar, Hadija onamiz vafot etgandan keyin Rasululloh Madinaga Munavvaraga borganda Oysha onamizga uylangan. Oradan bir necha yillar o'tgan. O'tib ketgan ayoliga rashq qilar edi. Oysha onam zo'r gapi bor ekan. Yusufni ko'rib deyishadi alayhissalomni. Misr ayollari qo'llarini kesishdi husnini ko'rib. Agar u ayollar meni Rasulullohimni ko'rganida pichoqlarni yuraklariga urgan bo'lardi degan ekan. Qanaqa yaxshi ko'rgan. Oysha onamiz aytadilar, kunlarning birida rashqim kelib namuncha ko'p eslaysiz dedim. Qachon payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uydan chiqib ketsa, Hadija onamizni eslarida maqtab qolar edi. Hadija undog'idi, Oysha onamiz aytadilar, kunlarda birida rashqim kelib, namuncha ko'p eslaysiz uni, axir Alloh undan yaxshirog'ini berdi-yu, der ekan. Ya'ni bir qari kampir edi-da, juvon edi, o'ziga kinoya qilib, o'ziga ishora qilib, yaxshirog'ini berdi-yu dedi. Shunda payg'ambarimiz Alloh menga undan yaxshirog'ini bermadi. Odamlar menga kofir bo'lganlarida u iymon keltirdi. Odamlar meni yolg'on chiqganida u meni tasdiqladi. Odamlar meni mollaridan man qilganida moli dunyosi bilan menga ko'mak berdi. Alloh meni boshqa ayollarning emas, Hadijaning farzandlari bilan meni rizqlantirdi dedi. Faqat Hadija onamizdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bolalari turgan. Boshqa ayollardan payg'ambarimiz farzand ko'rmagan. Moliya Qibtiyadan o'g'il ko'rgan Ibrohim ismli o'g'lini u ham yoshligida vafot etib ketgan. Rasululloh Hadija onamizni shuncha yaxshi ko'rar edi, shunchalik vafodor edi. Hatto Hadija onamiz vafot etib ketgandan keyin Hadija onamizni dugonalarini izzat-ikrom qilar edi. Biror bir jonliq so'ysa, ana shuna bir qo'linimida, sonimida bir qismini Hadija onamizni dugonalariga jo'natar edi. Hadija onamiz roziyallohu anha Allohga va uning rasuliga birinchi bo'lib iymon keltirgan. Nafaqat ayol, birinchi iymon keltirgan inson. Bilasizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy nozil bo'lganida Hadija onamizga aytib berdi. Va birinchi bo'lib kim iymon keltirdi? Rasulullohga iymon keltirgan inson birinchisi ayol kishi bo'lyapti.
Birodarlar, payg'ambarimizni Hadija onamizga bo'lgan vafosidek vafo bo'lganmas. Payg'ambarimiz mana shunday bir vafodor er bo'lishligini Alloh taoloning o'zi xohladi. Minglagan erkaklar bor. Kambag'al holida qo'lida hech narsa yo'q paytida uylanadi. Bori yo'g'i kuniga sabr qilib ayoli bilan yashaydi. Qanaqa yaxshi yomon kun bo'lsa, birinchi ayoli u bilan birga yashaydi. Kunini kuni ulab, uchini uchiga ulab zo'rg'a tirishchi qiladida, bir muddat kelgandan keyin haligi erkak kishi boy badal otib ketadi yoki bir narsaga erishib qoladi. Shundan birinchi xotini eski qolgan bo'ladi. Qarib qolgan bo'ladi, husni ketib qolgan bo'ladi. Endi seni mana shunday bir qiyinchilik kunlaringni birodar birga kechirgan, boringa yo'g'irga sabr qilgan mana shu bir miskina mu'mina ayol yaxshi kunlaringni ko'rishlikka ham haqli. Ta'na qilma, minnat qilma. Chunki yo'q paytida ham seni oldingda kim turgan? Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi. Allohga va uning rasuliga birinchi bo'lib iymon keltirgan Hadija binti Huvalid edi. Birinchi ayol. Yo'q, balki mutlaq birinchi inson edi. Hukamolar aytadi, har qanday buyuk insonni ortida bitta ayol turgan bo'ladi. Har qanday inson bo'lsa, buyuk bo'lsa, bir martabaga darajaga yetishgan bo'lsa, orqasida bitta ayol turadi. Yo onasi bo'ladi, yo ayoli bo'ladi. Bir ayol borki, mana shunday bo'lishlikka yo'lagan. Yana qaytarib aytamiz, ayollarga lutf bilan muomala qilishlik Muhammad alayhisolamdan siz bilan bizga sunnat bo'lib qolgan. Mana shunday bir ayol soliha bo'lsa, erkak kishini baxti. Yordam beradi, qiyinchiliklarni yengishlikda yonida turadi. Shijoatli bo'lishiga undaydi, hayot mushkullarini yechishga yordamchi bo'ladi. Soliha ayolning qadri ulug'. Bu narsa pul bilan topilmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, Amr ibn al-Osdan rivoyat qilgan hadis: "Inna dunyo kulluha mata'un va khayru mata'i dunyo al-mar'atu as-soliha." Rasul aytadilar, dunyoning hammasi o'zi bitta mato. Dunyo o'zi mato. Uning eng yaxshi matohi soliha ayol. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azaban nar. Parvardigoro, bizga bu dunyoda ham yaxshilik ato qilgin, oxiratda ham yaxshilik ato etgin va bizni do'zax azobidan asragin. Biz ko'p o'qiydigan duo. Tafsir ulamolar aytishadi, dunyo hasanoti deydi. Mana Alloh taolodan dunyoda ham hasanot ber, oxiratda ham hasanot ber deb so'rayapmizmi? Dunyo hasanoti nima deb so'raganlarida tafsir olimlar aytishadi, soliha ayol. Soliha ayol. Qarasang ko'zing quvontiradi. G'oyib bo'lsang, molingni, sharafingni himoya qiladi. Agar buyursang, itoat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga mushriklardan qanday azor aziyat etgan bo'lsa, Alloh taolo payg'ambarimizni ko'nglini ko'tardi. Hadija onamiz sababli. Ya'ni Rasululloh doim bir ko'chadan mahzun holda kirsa, Hadija onamiz yonida ko'mak bo'lar edi. Yana shunday ayollar ham bor, eriga mashaqqat. Er ko'chada ishlab, qiynadi, mana shu hayot uchun kurashib keladida, uyida ham kurashishligi kerak. Ko'chadagisi yetmaganda uyga kelganda ayol yana yuk tustiga qo'yib turadi. Nima deydi? Onana ber, monana ber, onanda mol bor ekan, menda yo'q ekan. Bu endi musibat birodarlar. Bu musibatki Alloh taolo o'zi xohlagan bandasini bo'yniga ilib qo'ydi bunday ayolni. Ammo ayol agar soliha mu'mina bo'ladigan bo'lsa, eri ko'chadan kelishi bilan uns bo'ladi. Ko'cha mashaqqatlarni yengishlikda yordam beradi. Eriga yuk muammolarni tayyorlab turmaydi. Hadija onamiz mana shunday ayollardan edi. Payg'ambarimiz aytganlar, "An-nisa'u shaqoiqur rijal." Ayollar erkaklarning tug'ishganlaridir. Shuning uchun birodalar, farzandlarimizga bir umr yo'ldoshi tanlayotganimizda diqqat qilaylik. Kim olib beryapmiz? Qaysi xonadan olib beryapmiz? Farzandimizga juft bo'lib kelayotgan, juft bo'lib kelayotgan qiz, kelin shu loyiqmi, munosibmi, xonadoni qanaqa, din, diyonat bormi, yo faqat dunyoga mukkasdan ketgan oilami? Qaraylik, e'tibor beraylik. Imom Zahabiy aytadilar,
Hadice roziyallohu anha oqila, pokiza, axloqli va saxovatli ayol edi. Ayol kishini aqli rojih bo'lsa, chuqur mulohazali bo'lsa, er uchun katta baxt. Rojih aql egasi, chuqur fikrli bo'lsa ayol kishi, erdi bu baxti. Bu ikkita sifatchi nafaqat ayollarda, balki erkaklarda bo'lsa, erkaklar uchun ham bu narsa fazilat sharaf hisoblanadi. Hadice roziyallohu anhonin hayotidan ayrim lavhalar. U Hadice binti Huvaylid, İbn Asad, İbn Abdul Uzza, İbn Qusay. Quraishning nasl-nasabli, oilasidan sharafli, har jihatidan oliy ayollardan edi. Hadice onamiz bilan payg'ambarimizni nasl-nasabi 5-chi bobosida tutashadi. Qusay ibn Kilabda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu o'zini urug'idan, Qusay ibn Kilab urug'idan faqat Hadice onamizga uylangan. Boshqacha qilib aytganda, Rasulullohning hamma ayollaridan ko'ra Hadice onamiz payg'ambarimizga yaqinroq bo'lgan. Yaqinroq bo'lgan. Payg'ambarimiz Hadice onamizga uylanganda necha yoshda edi? Hadice onamiz necha yoshda edi? Rasululloh 25 yoshida. Hadice onamiz 40 yoshida edi. Hadice onamiz payg'ambarimizga turmushga chiqishlikdan avval 2 marta turmush qilgan edi. Lekin 2 marta taloq qilinmagan edi. Sababi ikkala eri ham vafot etgan edi. Ikkinchi eri ham vafot qilganidan keyin Hadice onamiz turmush qilishlik haqida o'ylamay qo'ygan edi. Qurayshni nasl-nasabli manaman degan sharafli kishilari Hadice onamizga uylanishlikka harakat qilishgan. Mollarini sarflashgan, ammo Hadice onamiz bularni barchasiga rad javobini bergan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam e'tibor bering. 25 ga kirganda 40 ga kirgan juvonga uylanyapti. Deyarli onasi bilan teng bo'lgan ayolni yoshi. Salkam onasi bilan teng bo'ladi yoshi. 25 yil turmush qildi. Hadice onamiz vafot etganida 65 yoshda edi. Payg'ambarimiz 50 yoshda edi. Demek 25 yil turmush qurdi. Chorak asr. Mana shu o'zidan 15 yosh katta ayol bilan yashagan payg'ambarimiz mana shu 25 yil ichida bironta boshqa ayolni Hadice onamiz ustiga olgani yo'q. Ana vafodorlik. Undan tashqari, u davrda urf-odatga ko'ra bozordan borib cho'ri sotib olib, qul ayolni xotindek bundan bir foydalanishi mumkin edi. Rasululloh shuni ham qilmaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning eng sevimli ayoli edi Hadice onamiz. Demak, payg'ambar alayhisalomni Hadice onamizga uylanishlikdagi asosiy o'lchovi nima bo'lgan edi? Chiroymasi degan birodarlar. Nima degan? Xulq, aql, iffat, pokizalik, vafo edi. Go'zallik emasi. Chunki bundan boshqa o'lchov oladi birodarlar, qadri yo'q. Qadri yo'q. Hozirgi uylanayotganlar nimasiga qarab uylanyapsizlar, ey ukalar? Man tazavvajal mar'ata li jamaliha adallahulloh. Kim bir ayolga uning go'zalligi uchun, faqat go'zalligi uchun uylansa, Alloh bu erkakni xor qiladi. Faqat chiroyini maqsad qilib olgan bo'lsangiz. Allohning huzuridagi martabangiz ziyoda bo'lgan sari atrofingdagi kishilar salohiyatli insonlar, afzal insonlar bo'ladi. Bir kishida qissasini aytib berishgan edi. Bir ayolga oshiq bo'lib, go'zalligiga, faqat go'zalligiga oshiq bo'lib orqasidan yugurdi. Ana shu ayolga yetish uchun hech narsaga qaramadi. Nasl-nasabini ham surishtirmadi, fe'l-atvorini ham, dinini ham surishtirmadi, yetishdi. Yetishdi katta qarz bo'lish evaziga. Bir. Yetishgan kuni qarasa, qiz emasligini ko'rdi. Ikki. Bu ham yetmagandek eriga xiyonat qilib turardi bu chiroyli ayol. 3. Nima uchun bunday bo'ldi? Faqat chiroyiga intilgan edi. Ha, bir ayol ham nasl-nasabli bo'lsa, ham sharafli bo'lsa, ham boy badavlat bo'lib, dindor bo'lib, go'zal bo'lsa, nur ustiga nur. Ammo iffati, axloqi, dinini birortasiga qaramasdan faqat chiroyiga qarab uylanayotganlar nima bo'ladi? Xor bo'ladi. Alloh taolo bu odamni xor qildi. Bu odam nasl-nasab, axloq, iffat, tarbiyaga birortasiga qaramadi. Faqat nimasiga qaradi? Alhamdulillah masjidlarga kelayotgan ukalarimiz,
dinini isteyapti. Diniga qarayapti, tarbiyasiga qarayapti, onasiga qarayapti, oilasiga qarayapti, nima pul bilan boqilganiga qarayapti. Alhamdulillah. Inshaalloh bundan keyingi kelayotgan bir avlodlarimiz zo'r bo'ladi. Umid qilamiz shu narsadan. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadijja onamizga uylanganlarida go'zalligini birinchi o'ringa qo'ygan yo'q. Nasl-nasabini, iffatini, axloqini, tarbiyasini hisobga oldi. Man tazavvajal mar'ata li jamaliha adallahu Alloh. Kim bir ayolni faqat chiroyi uchun uylansa, Alloh uni xor qiladi. Bu degani chiroyli ayol uylanib bo'lmaydi degani emas. Tarbiyasi, axloqi, diniga qarang, go'zal bo'lsa nur ustiga nur, lekin axloqi, tarbiyasi, dini mutlaq yo'q bo'lgan chiroyli ayolga uylanib bo'lmaydi musulmon odam. Bo'laveradi, boshqalarga bo'laveradi, musulmonga bo'lmaydi. وَمَنْ تَزَوَّجَهَ لِمَالِهَا أَفْخَرَهُ اللّٰهُ Kim bir ayolni faqat moli uchun, boyligi uchun qiziqib uylangan bo'lsa, Alloh uni faqirligini ziyora qiladi. وَمَنْ تَزَوَّجَهَ لِحَسَبِهَا زَادَهَ اللّٰهُ دَنَاءَةً Kim bir ayolni faqat nasl nasabi uchun uylangan bo'lsa, Alloh uni pastligini ziyora qiladi. فَعَلَيْكَ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِيبَتْ يَدَكَ Baraka topkur. Din egasini tanlayın. Demek siz bilan biz bugün Hadijja onamiz roziyallohu anhoning siyratiga taalluqli bo'lgan birinchi darsimizni o'qigan bo'ldik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ayoli ayollari Hadijja roziyallohu anhoning siyratini o'qishlikdagi ikkinchi darsimiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Hadijja onamiz bilan 25 yil umr ko'rdi. Hadijja onamizga payg'ambarimiz qattiq vafodor edi. Rasululloh Makka mukarramani fath qilganida musulmonlarning bayrog'ini qayerga o'rnatdi? Hadijja onamizning qabrini yoniga. Chunki Hadijja onamiz Makkani fath bo'lganligini ko'rib, ko'zi quvonish baxtiga yeta olmagan edi. 10-chi payg'ambarligining 10-chi yilida vafot etgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu qiyin kunlarda Rasulullohning yonida turgan, hamma qiyin kunlarga sabr qilishlikka yordam bergan mana shu ayolini mana shu narsa bilan bir xursand qilmoqchi bo'lganidek, Makka fath qilinganligini xabar bermoqchi bo'lgan edi. Payg'ambar alayhissalomgacha Hadijja onamiz ikki marta turmush qurgan. Ikkala eri ham vafot etgan. Ikkinchi eri vafot qilgandan keyin Hadijja onamiz turmush qurishi haqida fikr qilmay qo'yadi. Makkani nasl-nasabli, boy, badavlat, sharafli kishilari Hadijja onamizga uylanishlik uchun ko'p harakat qilishdi. O'rtaga odam qo'yishdi, pullarni sarflashdi, lekin Hadijja onamiz turmush qurishlik niyati yo'q ekanligini ularga bildirdi. Go'yoki Alloh taolo Sayyidul Xalq Muhammad alayhisalomning ayoli bo'lishligiga Hadijja onamizga ilhom bergandek edi. Bir kishi o'ziga juft tanlabdimi? Bir ayolni xotinlikka tanlabdimi? Demak, bu Alloh taoloning ixtiyori. Unga berilgan Allohning hadiyasi. Muhammad alayhissalomga Hadijja onamiz erga tegishli kerak edi. Ikki marta turmush qilgan, ikkala eri o'lgan, shuncha odamlardan savol kelyapti. Hadijja onamiz ularga rad javobini beryapti. Alloh taolo Hadijja onamizni olamlar ayollarining sayyidalari bo'lishini xohladi. Alloh taolo tomonidan payg'ambarimizga bir ikrom bo'ldi. Diqqat. Hikmat. Agar bir kishining atrofida solih, oliy janob insonlar ko'p bo'lsa, agar bir insonni atrofida oliy janob kishilar ko'p bo'lsa, bu unga berilgan Allohning in'omi, ikrom. Atrofingizdagi odamlarga qarang. Kimlar? Oliy janob, pokiza, iymonli, taqvodor kishilarmi? Demak, mana shunday holda turganligingiz Allohning sizga bergan in'omi, Allohning ikromi.
ayrim kişiler bo'ladi, ularda atrofda faqat ablah pastkash insonlar bo'ladi. Çünkü bu insan mana shunday ablahlar orasida yurishlikka loyiq. Çünkü mana shularning ichida o'rganib qolgan. Shularni majlisidan ajra olmaydi. Pokiza majlisga borib qo'shila olmaydi. Alloh taoloning huzurida martabang qanchalar baland bo'lsa, sening yoningdagi insonlar olijanob, solih kishilar bo'ladi. Diqqat, hikmat. Alloh taoloning huzurida martabang qanchalar baland bo'lsa, sening yoningdagi insonlar olijanob, solih kishilar bo'ladi. Agar martabang qanchalik past bo'lsa, atrofingdagi kishilar pastkash, ablah kishilar bo'ladi. Sen menga do'sting kimligini ayt. Men senga seni kimligini aytib beraman. Shunaqa maqol bormidi? Atrofimizni qaraylik-chi. Yaxshi odamlar bo'lsa, bu Allohning in'omi. Demak, biz Alloh taoloni mana shunday bandalari orasida turishlikka loyiqmiz. Agar ablah, pastkash insonlar bo'layotgan bo'lsa, demak, mana shularga loyiqmiz. Islom kelishidan avval birinchi tuzilgan muzoraba shirkati Hadija roziyallohu anha va payg'ambarimiz o'rtasida bo'ldi. Bilasizlar, Quraysh qabilasi tijorati bilan mashhur edi. Li ilafi Quraysh ilafihim rihlata shita'i was-sayf faly'budu robb hadzal bayt. Alloh taolo aytadi. Qurayshga oson qilib qo'yilgani, ularga qish va yoz safari oson qilib qo'yilgani uchungina ular mana shu uyning parvardigoriga ibodat qilsinlar. Quraysh qishda Yaman tomonga qarab chiqardi, bir marta tijorat qilib, yozda Shom tomonga chiqardi. Mana shu yiliga ikki marta safarga chiqib qo'yishligi bilan mol ko'l yashashardi. Alloh taolo mana shunday Qurayshni ikrom qilib qo'yganligini xabarini beradi. Hadija onamiz roziyallohu anha ayol kishi bo'lganligi uchun bozorga chiqib, erkaklarda orasida aralashib yurib tijorat qila olmasdi. Qarang-a, jahiliyat davrida ham ayollar uyda o'tirgan ekan, bozorga chiqib savdo qilmagan ekan. Erkaklarga aralashib. Jahiliyat davrida. Hozir shunday bir davrlar bo'ldiki, erkaklar o'tiribdi uyda, ayollar yuribdi bozorma bozor, shaharma shahar. Bu jahil Qurayshning urfiga ham odatiga ham to'g'ri kelmayapti. Hadija onamiz qo'lida katta moli bor edi. Qanday aylantirar edi? Omonatdor, ishonchli bo'lgan kishilarni topib, ularga pulini berardi-da, ular bilan sherik tijorat qilar edi. Hadija onamizdan pul, bu erkaklardan xizmat, o'rtaga tushgan foydadan ikki tomon foydalanar edi. Ibn Ishoq rahmatullohi alayhi aytadi: "Sayyida Hadija roziyallohu anha savdogar ayol edi. Sharaf va molu davlati edi. O'zining molini tijoratda erkak kishilarni ishlatar edi." Demak, bu tohira ayol Qurayshning ichida o'zini go'zal xulqi bilan nom taratgan edi. Jahiliyat davrida ham bozorga chiqib aralashib yurmasin. Ulamolardan biri bir ajib so'zni aytadi. Iymon xulqdir. Iymon xulqdir. Kimning xulqi sening xulqingdan yuksak bo'lsa, demak uning iymoni ham senikidan yuksak ekan. Maddin deb payg'ambarimizdan so'raganlarida husnul xulq deb javob bergandilar. Din nima? Go'zal xulq deb javob bergandilar. Ro'parasida turgan odamni iymoni sizdan balandmi yoki pastmi bilishni yo'li bor ekan. Axloqiga qarang. Axloqi sizdan balandmi? Demak uni iymoni ham baland. Axloqi pastmi? Demak iymoni ham past. Shuning uchun Parvardigorimizning huzurida martabamizni ko'tarilishini xohlasak, ukalar, birodarlar, axloqimizni go'zal qilaylik. Axloqimizni go'zal qilaylik. Alloh taolam va payg'ambarimizni maqtab nima degan? Astaydu billah va innaka la'ala xuluqin azim. Albatta siz ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam ulug' xulq ustidadirsiz. Suhayli aytadi: Hadija binti Huvaylid roziyallohu anha jahiliyatda ham, islomda ham Tohira ismi bilan mashhur bo'lgan edi. Yana Quraysh ayollarining sayyidasi degan nomi ham bor edi. Xulq, axloq, go'zal xulqini hech qaysi bir zamonga bog'liq joyi yo'q.
Zamanlar bir-biri bilan farqlanadi. Nimasi bilan? Aspalı bilan, imoratlari bilan, kiyim kechagi bilan, poyezi bilan, samolyoti bilan, texnologiyasi bilan farqlanadi. Lekin bu mana shu asrlarda, zamonlarda hammasida go'zal xulq, birodarlar, nihoyatda qadrli narsa bo'lgan. 1000 yil burun ham rostgo'ylik qadrli bo'lgan, 2000 yil burun ham omonatdorlik qadrli bo'lgan, hozir ham xuddi shunday. Demek güzel xulq hiç qaysi bir asrga bog'liq joyi yok. Güzel xulq hamma asrda ham odamlarni e'tiborini o'ziga tortgan. Payg'ambar alayhisalomning laqabi Muhammad Sodiq, Muhammad Amin, Sodiqul Amin, rozgo'y va ishonchli omonatdor. Hadijon onamizning laqabi Tohira, pokiza. Er xotin ortasida müştereklik, o'xshashlik bo'ladi. Payg'ambarimiz Amin edi, Hadijon onamiz Tohira edi. Agar er xotin xulqda, dinda bir-biriga teng bo'lsa, hayot go'zal bo'ladi. Ammo er dindor bo'lsa, xulqi joyida bo'lsa-yu, ayol dinsiz bo'lib, boshqa vodiyda bo'lsa-chi? Agar bir kishi İmonli bo'lgan holda pokiza mu'mina, axloqli dindor ayolni topdimi? Dunyoni katta bir saodatga erishibdi. Chunki o'tgan darsimizda aytdik, dunyoni o'zi dedi payg'ambarimiz matoh hammasi. Endi mana shu matohni eng yaxshisi soliha ayol dedi. Eng qiyin ish bilasizmi nima? Ayiqni tarbiya qilish emas. Eng qiyin ish shogirdni tarbiya qilish emas. Eng qiyin ish inson o'zini o'zi tarbiya qilishi. Eng qiyin ish. Rozimisizlar? Chunki bir shtraf bor yoki qandaydir jazo bor, majbursiz haliga domlangiz yoki treneringiz aytganini qilishga. Kimdir majbur qilyapti-da. Buroni majbur qilish oson trenerni o'ziga ham. Ammo inson o'zi o'zini bir narsaga majbur qilishi qiyin. Bugun ikki pora Qur'on o'qimay yotmayman deysiz. Masaladan keyin shijoatingiz qo'zigan paytda, kayfiyat zo'r paytda uyga borgandan keyin nima bo'lasiz? O'qiysan deydigan bir odam bo'lganda o'qir edingiz. Demak, har bir inson diqqat qiling. Har bir inson o'zini shaxsiyatini o'zi shakllantiradi. O'zini o'zi tarbiyalaydi. Hozir siz qanaqa bo'lsiz, shunaqa qilgan o'zingizni o'zingiz. Tushuntira oladimmi? 5 mahal namozga kelyapsizmi? O'zingizni shunga o'rgatdingiz. Ramazonda roza tutyapsizmi? Shunga o'zingizni o'rgatdingiz. Demak, har bir inson o'zini shaxsiyatini o'zi shakllantiradi, o'zi tarbiyalaydi. Bir shaxsiyat bor, odamlar haligini ko'rib havas qiladi. Hamma shunaqa bo'lsam deydi. Yana bir shaxsiyat bor, odamlar unaqa bo'lishidan ehtiyot bo'ladi. Er xotin o'rtasida o'xshashlik, mushtaraklik bor. Muhammad aleyhisselam amin, Hadijon onamiz Tohira edi. Kuşlar amakalar bir-biriga o'xshaganiga yaqin bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellem güzel xulq bilan sıfatlangan holda ulug' edi. Har qanday yomon sıfatlardan uzoq bo'ldi. Payg'ambarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi tarbiya qildi. Muhammad aleyhisselamning axloqi, tarbiyasini yer yuzida biror bir odamni axloqi tarbiyasiga tenglash mumkinmi? Yer yuzidagi eng zo'r axloqli murabbi inson bir shogirdni tarbiya qilsa, bu shogird ham axloqli tarbiyali bo'ladi. Ammo bu axloqli shogird o'ziga o'xshagan bitta odamni qo'lida tarbiya topdi. Muhammad alayhisalomning tarbiyasi bilan kim shug'ullandi? Demak, odamlarni axloqi bilan Rasulullohning axloqini taqqoslashlik mutlaq to'g'ri kelmaydi. Alam yajidika yatiman fa'awa. Axir sizni yetim holda topib, deyapti Alloh taolo payg'ambarimizga. O'zimiz panohimizga olmadikmi, deyapti. Fazlu kalamillahi ala sa'iril kalam kafadlillahi ala xalqi. Allohning so'zini boshqa so'zlardan farqi Allohning o'zini, zotini makhluklarda bir o'rtasida bo'lgan farqiga o'xshaydi.
kütüphanaga kirasiz, minglagan kitoblar bor. Katta-katta tom yozilgan kitoblar bor. Ilm hikmat o'shuncha. Lekin bu ilm hikmat odamlar yozib qoldirgan ilm hikmat. O'qiysiz, ilmli bo'lasiz, o'qiysiz, tarbiyali bo'lasiz, odamlar yozib qoldirgan narsa bilan o'sasiz. Ammo payg'ambarimizni siz bilan bizga olib kelgan kitobi kimning so'zi edi? Payg'ambarimizning xulqini kim tuzatdi? Alloh tuzatdi. Nima tuzatdi? Qur'on tuzatdi. Demak, birodarlar, taqqoslab bo'lmaydi Muhammad alayhisalomning axloqini. Xulq, tarbiya, axloq. Olim bo'lish oson. Nima bo'lish qiyin? Odam bo'lish qiyin. Qarang, olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin. Nima degani bu? Ilm o'qib, yodlab, kallaga jo'rab olishing mumkin olim bo'lish, lekin bu ilmda hayotda tatbiq qilish, xulqli bo'lishlik oson emas. Shuning uchun shayxlardan biri o'zining shagirdiga shunday deydi: "Ey ilm o'qiyotganlar, Qur'on yodlayotgan, diniy bilim o'qiyotgan ukalar, diqqat qilinglar." Shuning uchun shayxlardan biri o'zining o'quvchisiga shunday dedi: "O'g'lim, biz seni ilmingdan ko'ra adabingga ko'proq muhtojmiz. Bizga seni ilmingdan ko'ra odobing, axloqing ko'proq kerak" dedi. Agar bir odam ilmli bo'lsa, o'qigan bo'lsa, yodlagan bo'lsa-yu, ammo xulqi buzuq bo'lsa, bu ilm unga foyda qilmaydi. Xuddi ilmli odam mutakabbir bo'lsa, uni ilmi unga foyda qilmaganidek. Ilm yuqqan odam kamtar bo'ladi, kichikfe'l bo'ladi, mutakabbir bo'lmaydi, shirin so'z bo'ladi, muloyim bo'ladi. Badjahl, dag'al gapiradigan, qattiq dil, qo'pol so'z bo'lmaydi, birodarlar. Yo, eshitganmisizlar bir marta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dag'al qattiq gapirgani haqida? Oysha onamiz roziyallohu anhodan so'rashdi payg'ambarimizning axloqi haqida. Javob berib aytdilar: "Kana xuluquhu al-Qur'an." Rasulullohning xulqi Qur'on edi. Boshqa hadislarda tirik Qur'on bo'lib yurardi yer yuzida. Payg'ambarimizning odobi haqida so'rashganlarida payg'ambarimiz aytdilar: "Addabani Robbi fa ahsana ta'dibi." Menga Robbim adab berdi, odob berdi. Bas adabimni chiroyli qildi. Demak, ilm o'qiyotgan ukalar, biz o'qiyotgan ilm bizga singayotganligini bitta alomati fe'limizni, axloqimizni zo'r bo'lishligi va tilimizni shirin bo'lishligi. Bu ahli ilmlarga yarashadigan xos bo'lgan sifatlardan. Hamma o'zini turgan maqomini zo'r deb biladi. Men palonchidan yaxshiman, pokinchidan yaxshiman. Ammo sen hozirgi maqoming Allohning huzurida qanday ekanligini bilasanmi? Agar Alloh taoloning huzuridagi maqomingni bilmoqchi bo'lsang, qara, seni Alloh qaysi ishda ishlatyapti? Muhammad alayhisalomni xulqini Alloh maqtab, va innaka la ala xuluqin azim. Albatta siz ulug' xulq ustidadirsiz dedi. Hayotda birodarlar, botqoqlar bor, sirpanchiqlar, ma'siyat o'choqlari, fahsh majlislari, pastkashliklar, qoqilishlar, axloqiy buzilishlar bor. Bunaqa joyga tushib qolgan insonlar to'ng'iz kabi bo'lib qoladi. Ya'ni shunday bir majlislar bor, pokiza xonadonlar bor, ilm majlislari bor, pokiza insoniy aloqalar bor. Agar siz mana shunday pokiza majlisda ichib o'tirgan bo'lsangiz, Alloh sizni erkalatibdi. Alloh sizga in'om qildi bu narsani. Chunki bunday bir majlisda birodarlar birodarlik haqida, din haqida, jannat haqida, taqvo haqida suhbat bo'ladi. Go'zal xulqli bo'lishiga chaqiriladi. Albatta bu ulug' ne'mat. Bu ulug' ne'mat. Payg'ambarimiz aytganlar: "Innalloha idza ahabba abdan ista'malahu." Agar Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, ishlatadi degan. Yomon ko'rsa ham ishlatadi degan. Bir kishi bor, qo'lidagi davlatni xayrli ishlarga sarflaydi. Xalqning ehtiyojiga sarflaydi.
su olib keladi, transformator qo'yib beradi, asfalt soladi, yetimni boshini silaydi, odamlarga xayriya ihson qiladi, ko'chalarni yoritadi, yaxshi ishlarga ishlatyapti pulini. Demak, Alloh buni yaxshi yo'lda ishlatyapti. Demak, buni martabasi Allohning huzurida baland. Yana bir kishi bor. Gunoh ma'siyatga xizmat qiladigan joylarga pullarini sarflaydi. Demak, buni ham nima qilyapti Alloh? Ishlatyapti. Alloh taoloning huzuridagi maqomingni qanday ekanligini bilmoqchi bo'lsang, bas Robbing seni qaysi ishlarda ishlatyapti? Mana shu narsaga nazar sol. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ve la akibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed.